Assalomu alaykum azizlar. Barchangizga xayrli kun tilaymiz. Bugun sizlar bilan qanday qilib daromadni oshirish mumkinligi haqida gaplashamiz. Bugungi sizlarga tanishtiradigan usulimiz nafaqat Yaponiyada, balki butun dunyoda mashhur bo'lgan, ya'ni kiyim-kechak savdosida mashhur bo'lgan Uniqlo kompaniyasida keng qo'llaniladigan usullardan biridir. Uniqloning bugungi kunga yetib kelishiga, ya'ni dunyodagi ikkinchi o'rindagi kiyim-kechak savdosi bilan shug'ullanadigan kompaniyaga aylanishiga sababchi bo'lgan usullardan biri desak xato bo'lmaydi. Shuning uchun har bir tadbirkor bu usulni yaxshilab o'rganib, deyarli har kuni tahlil qilib ko'rib chiqib, o'z savdosida qo'llasa, albatta daromadni oshirish imkoniyatiga ega bo'ladi. Xo'sh, bu usulda bizga nimalar kerak bo'ladi? Bu usulda bir kunlik daromad va bir kunda aynan bizning do'konimizga tashrif buyuradigan xaridorlar soni hamda ushbu xaridorlar tomonidan to'langan o'rtacha summa, o'rtacha qiymat. Bu usulni tanishtirishimdan oldin Uniqloda bu usul qanday foydalaniladi? Shu haqida biroz gaplashamiz. Uniqloning filiallari Yaponiya bo'lib keng tarqalgan, juda ham ko'p filiallari bor va har bitta filialga tayinlangan menejer ushbu usulni tahlil qilib ko'rib chiqib, har kuni daromadlarning o'sib borishi yoki kamayishini tahlil qilgan holatda har kuni ertalab 5 minut yoki 10 minut o'sha filialda ishlaydigan har bitta xodim bilan gaplashib, tahlil qilib, kechagi sodir bo'lgan xatolarni to'g'rilab, bugun o'sha xatolarni takrorlamasdan qo'yilgan rejani bajarishga imkon qadar harakat qilishadi. Aynan bu usulni tahlil qilgan holatda muhokamani ko'rib chiqib, xatolarni ko'rib chiqib, bugun shu rejani bajaramiz degan kayfiyatda harakat qilishadi. Shuning uchun agar kimda-kim tadbirkorlik bilan shug'ullanayotgan yoki daromadini o'stirishda qiynalayotgan bo'lsa, albatta bu usuldan foydalanishni tavsiya etamiz. Demak, hozir mana shu usulni ko'rib chiqamiz. Tasavvur qilamiz, bizni bitta oziq-ovqat do'konimiz bor deylik. Oziq-ovqat do'konimiz bor. Oziq-ovqat do'konimizni bir kunlik savdosi. Keling, oziq-ovqat do'koni demaylikda, restorandan foydalanamiz. Bizning bitta restoranimiz bor. Bir kunlik bizning tushumimiz daromad deb belgilab olamiz. Ya'ni bir kunlik daromadimiz teng bo'ldi 200 ming so'mga. 200 ming so'mga teng bo'ldi. Va bizni restoranimizga tashrif buyurgan xaridorlar soni. Xaridorlar sonini ikkiga bo'lamiz. Ya'ni abed tushlik uchun tashrif buyurgan xaridorlar hamda kechki ovqatga tashrif buyurgan xaridorlarga bo'lamiz. Demak, tushlik uchun tashrif buyurgan xaridorlar deylik. Tushlik uchun tashrif buyurgan xaridorlar teng 40 tani tashkil etdi deylik. 40 ta xaridor tashrif buyurdi. Kechki nonushta uchun esa kechki xaridorlar deb qo'yamiz. Kechki xaridorlar 20 tani tashkil etdi. 20 tani tashkil etdi. Endi mana shu yerda tushlik uchun tashrif buyurgan xaridorlarning o'rtacha to'lagan summasi, ya'ni har bitta xaridorning o'rtacha to'lagan summasi 1000 so'mni tashkil etdi deylik. 1000 so'mni tashkil etdi. Demak, 1000 so'mni tashkil etdi. Bu tushlikdagi bizni savdo tushumimiz, ya'ni 40 ko'paytirilgan 1000 bo'ladigan bo'lsa, 40 ming so'mni tashkil etdi deymiz. 40 ming so'mni tashkil etdi. Endi kechqurun 20 ta xaridor tashrif buyurdi, lekin bularning o'rtacha to'lagan summasi, ya'ni har bitta xaridor tomonidan to'langan summa 8 mingni tashkil etdi deylik. 8 ming so'mni tashkil etdi va bu 160 ming so'm tushumning kelishiga sababchi bo'ldi. Endi 40 mingga 160 mingni qo'shadigan bo'lsak, demak 200 ming kelib tushdi. Xo'sh, demak tushlik vaqtida 40 ta xaridor tashrif buyurdi, lekin ularning bizga to'lagan o'rtacha summasi 1000 so'mni tashkil etdi va abed tushlik uchundagi daromadimiz 40 ming so'mni tashkil etyapti. Tushlikdagi daromad 40 ming so'mni tashkil etdi. Lekin kechqurun 20 ta xaridor tashrif buyurdi va o'rtacha to'lagan summasi 8 ming so'mni tashkil etdi va 20 ta xaridordan biz 160 ming so'mlik daromadga ega bo'ldik. Mana shu yerda ko'pchilik xo'sh, bu usul bilan qanday qilib daromadni oshirish mumkin deyishligi mumkin. Bu yerda eng muhim nuqtalardan bittasi mana bu summa, ya'ni xaridor tomonidan to'lanayotgan o'rtacha summa 1000 so'm hamda 8 ming so'mga e'tiborni qaratishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni biz qancha ko'p xaridorni jalb qilib mahsulot narxini arzonlashtirishimiz kerakmi yoki
xaridorlar soni kam bo'lsa-da, xaridorlar tomonidan to'lanadigan o'rtacha summani oshirishimiz kerak. Mana shu asosiy nuqtalardan biri sanaladi. Qaysidir bir do'konga 40 ta xaridor tashrif buyurib 1000 so'mdan to'lab 40 ming daromad olgan yaxshimi? Yoki qaysidir bir do'konga 10 ta yoki 20 ta xaridor tashrif buyurib 10 mingdan yoki 8 mingdan o'rtacha qiymatda to'lab 160 ming, 200 ming so'mlik daromad olgan yaxshimi? Mana shu narsani o'ylab ko'rish kerak va tahlil qilish kerak. Demak, xaridorlar tomonidan to'lanayotgan o'rtacha qiymat, ya'ni Yaponiyada buni pyakutanka deyishadi, xaridorlar tomonidan to'langan o'rtacha qiymat. O'rtacha qiymat summasi qancha yuqori bo'lsa, xaridorlar tomonidan to'langan o'rtacha qiymat deb qo'ysak, o'rtacha qiymat kunligini hisoblashligimiz kerak. Masalan, bugun 2000 so'm bo'ldi. O'rtachasi 2000 so'm bo'ldi deylik. 2000 so'm bo'ldi. Mana shu summani biz ertaga 3000 so'm qilishga harakat qilishimiz kerak. Mayli, bizning do'konimizga xaridorlar soni kam bo'lsa ham, mana bu to'lovni oshirishimiz kerak. Mana bu summani oshirishimiz kerak bo'ladi. 10 ta xaridor tashrif buyursin, lekin har bittasi 10 ming so'mdan xarajat qilsin. 10 ming so'mdan to'lab 100 ming so'mlik savdoga sababchi bo'lsin. 100 ta xaridor kelib turib 1000 so'mdan to'lagandan ko'ra 10 ta xaridor kelsin, 10 ming so'mdan to'lasin degan narsani ham o'ylasa bo'ladi. Buni uchun bizga nima kerak bo'ladi? Buning uchun imkon qadar biz restoranimizdagi menyumizni o'zgartirishimiz kerak. Ya'ni ovqatlar sonini ko'paytirishimiz mumkin yoki sifatini oshirishimiz mumkin yoki sifatini juda ham chiroyli qilib, juda ham mazasini shirin qilib turib, narxini biroz ko'targan holatda xaridorlar tomonidan to'lanadigan o'rtacha qiymat, ya'ni bitta xaridorning to'laydigan o'rtacha qiymatini oshirishligimiz kerak bo'ladi. Bu daromadni oshirishda juda ham muhim bo'lgan omillardan biri sanaladi. Shuning uchun har kuni imkon qadar kelgan xaridorlar sonini kunlik daromadingizga bo'lgan holatda o'rtacha qiymatni aniqlab, nima uchun o'rtacha qiymat bugun past bo'ldi? Nima uchun bugun o'rtacha qiymat baland bo'ldi? Mana shu narsani inobatga olgan holatda daromadni oshirishga harakat qilish kerak. Yana bir muhim narsalardan biri, sizni do'koningizda yoki restoraningizda mahsulotlarning qaysi biri yaxshi ketyapti? Qaysi birining o'rtacha qiymati yaxshi? Masalan, bitta restoranda deylik, osh juda ham zo'r sotilyapti va bir kunda kelgan xaridorlarning, misol uchun 30 ta xaridor keladigan bo'lsa, 20 tasi oshni xarid qilyapti. Va demak, oshga e'tiborni qaratishimiz kerak. Oshni narxini biroz ko'tarib, sifatini da oshirib, haqiqiy toza mahsulotlardan foydalangan holatda narxini oshiradigan bo'lsak, demak biz yana daromadimizni oshirishimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar har kuni tashrif buyurgan xaridorlar soni, xaridorlar tomonidan to'langan o'rtacha qiymat va kunlik daromadni hisoblab, tahlil qilib imkon qadar mehnat qiladigan xodimlar bilan muhokama qilish kerak. Ana shundagina biz daromadimizni kundan kunga oshirib borish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Keling endi hozirgi misolimizni biroz boshqacha holatda ko'rib chiqamiz. Ya'ni kunlik tashrif buyuradigan xaridorlar 5%ga va xaridorlar tomonidan to'lanadigan o'rtacha qiymat 5%ga oshdi deb tasavvur qilamiz. Xo'sh, demak bizga tashrif buyurgan xaridorlar soni 40 ta edi. 40 ta, demak 5%ga oshadigan bo'lsa, ya'ni 5%ga oshadigan bo'lsa 5% deymiz, 5%ga oshadigan bo'lsa 42 ta xaridor tashrif buyurdi va 42 ta obyektda bizga, ya'ni tushlik vaqtida 1000 so'mdan to'lagan edi. 1000 so'mni 5%ga oshiradigan bo'lsak, demak 1050 bo'ladi. 1050 so'mdan to'ladi. Endi kechki nonushta uchun tashrif buyuradigan xaridorlar soni 20 ta edi. 20 ni 5%ga oshiradigan bo'lsak, 21 ta bo'ladi. 21 ta xaridor, 21 ta xaridor 8000 so'mdan to'lagan edi. Bu 8000 so'mni 5%ga oshiradigan bo'lsak, 8400 bo'ldi. Ya'ni har bir xaridor 8400 dan to'ladi. Ikkalasi ham 5%ga oshdi. Demak, mana shu yerda jami summani hisoblab chiqamiz. Demak, buni endi ko'paytiradigan bo'lsak, mana bu buning qiymati 43050 so'mni tashkil etadi. Bunimiz esa 176000 ni tashkil etadi. 176400. Ikkalasini yig'indisini qo'shadigan bo'lsak,
ikkalasini yig'indisi, demak 219,450 so'mni tashkil etadi. 219,450 so'm bo'ldi. Bu bizning kunlik daromadimiz. Dastlabki kunlik daromadimiz 200,000 so'm edi. Endi mana shu 200,000 so'mimiz 219,450 so'm bo'ldi. Ya'ni biz xaridorlar, tashrif buyuradigan xaridorlar hamda xaridorlar tomonidan to'lanadigan o'rtacha summani 5% ga oshirishimiz natijasida daromadimizni taxminan 10% gacha oshirish imkoniyatiga ega bo'ldik. Demak, bu 5% ga oshishi bilan daromad 10% gacha oshishi mumkin ekan. Demak, bu usulni siz ham foydalanib ko'ring, tahlil qilib ko'ring va albatta o'zingizning tijoratingizda, biznesingizda qo'llab ko'ring. Albatta o'z samarasini beradi degan umiddamiz. Videolarimiz sizga yoqqan bo'lsa, o'z fikrlaringizni bildiring. Agar tushunarsiz joylari ham bo'lgan bo'lsa, yana bemalol kommentariyalar orqali fikrlaringizni qoldiring. Biz imkon qadar sizlarga taqdimot, balki prezentatsiya orqali yanada oson, yanada tushunarliroq qilib yetkazib berishga harakat qilamiz. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.